Har narsani bir javobi bo'ladi. Biz istasak, istamasak, bizga qilingan yomonliklarni ham qaytarish imkoniyatiga ega bo'lamiz hayot davomida. Bir bizga yomonlik qilsa, hayot bizga unga qaytib yomonlik qilish imkoniyatini ham beradi. Va insonlar buni ham qilishadi. Hayot bizga qilingan yaxshiliklarni ham javobini qaytarish imkoniyatini beradi. Faqat biz buni istasak bo'ldi. Hamma gap bizda ekan aslida. Yaxshilik qilishni istasak, yaxshilikni qaytarishni istasak, hayot bu imkonni ham bizga beradi. Agar bizning ichimizda bir yomonlik bo'lsa va yomonlik qaytarishni istasak, hayot bizga bu imkoniyatni ham beradi. Ammo ikkisi uchun erta bir kun Robbimizning qarshisida javobimiz ikki xil bo'ladi.